Kadirli tumandoshlar. Butun respublikamiz bo'ylab mamlakatimiz hayotidagi unutilmas tarixiy voqea. O'zbekistonimiz mustaqillikka erishgan kunning 33 yilligi bilan keng nishonlanmoqda. Ana shu buyuk sanani ota bobolarimiz asrlar davomida intilib, orzu qilib kutgan. Haqiqatan ham barchamiz uchun eng ulug', eng aziz bayram bo'lmish. Mustaqillik kuni bilan siz azizlarni, sizlarning timsolingizda butun qogon ahlini chin qalbimdan tabriklayman. Yaxshi niyatlar bilan mana shu dargohga qadam ranjida qilgan qadamingizga ming-minglagan hasanotlar bo'lsin deymiz. Tobora yaqinlashib kelayotgan yurtimiz mustaqilligining 33 yillik bayrami bilan chin qalbimdan butun san'at ahli nomidan qizg'in muborakbod etaman. Yoki dehqonmiz, shifokormiz, xasta dilga darmonmiz, turlicha bo'lsa ham kasbi korimiz, biz bitta xalq, yangi O'zbekistonmiz, bir bo'lsak yagona xalqmiz, yaktanmiz, ey birlashsak vatanmiz, Manigo.